Yo, hammaga salom do'stlar. Bugun sizlar bilan Rekuber va bugun biza horror video chiqaramiz. Ya'ni Granny. Man YouTube'ga post qo'yuvdim. Так, funny video yoki horror. Ko'p odamlar horror tanlabdi, demak biza boshladik. Billa, bu o'yin boshlanish niyati bormi o'zi yo'qmi? Bismillahirrohmanirrohim deb o'yinni boshladik. Bu nima qilib turibdi? Men bilan Iya, блядь, dubkalla, блядь, menyu-ku bu. Qani continue qani? Ya, play, mana play bor ekan. Ketdi. Uh, блядь, uh, блядь. Mana shu qorong'u joylarni yomon ko'raman-da. Let's go. Nima berdi? Tep so'rdi, Пошел нахуй. Sorry bolalar, so'kib yuborganim uchun. Hech narsaga tushunganim yo'q. Hazillashdim, tushundim, просто aytib berishga erindim. Ay, блядь. Чё за нафиг, блядь? Day one, let's go, bro. Qani, o'yin boshlandi. Нафиг dirilyapti. Блядь. Bug botdimi? Ya, блядь. Joyiga tushib ketdi. Qani nimalar bor? Sandiq ko'rilchi, sandiq tortma. Kitob. Qani? Bitta kitob. Va nima bor bu yana? O'qiylikchi. Shoptoli ham yo'q, onang bir. Qani bunda nima bor? Shoptoli ham yo'q ekan, qani. Boshqa xonalarni qidiramiz. Men kirib o'tirsammikin ozgina. Блядь, ахуй. Qo'rqyapman tovushdan. Shunaqa qo'rqinchli tovush chiqyapti. Ё-моё, yomon tovush chiqyapti. Degan. Короче, yurayotgan tovush chiqyapti. Men ahamiyat bermayapman yoki mani jonim umuman yo'qmi? Sizlar ahamiyat berdinglarmi video boshlanganda jonim yo'qmi mani? Yoki menga shunaqa ko'rinyaptimi? Yo qora jon bo'ladimi? Я не знаю, блядь. Modda o'qib ham chiqmadim qoidalarini. Sabrsizmanda, qani tashqariga chiqamiz. O'tirolmaymiz-ku, to'g'rimi? Qani, bu yerda nima bor? Tortma ochamiz. Nima bu? Gokvil. Bu yerda hech narsa yo'q. Gokvil olib olamiz, mayli. Nimadir kerak bo'lib qoladi. Kutubxonaga kiraylik. Voy, блин, namchi katta stol. Bu yerda hech narsa yo'q. Ikkalasida ham hech narsa yo'q, блядь. Pastga tushamizmi? Xonaga kirib ko'raylik, keyin tushamiz. Блин, narsa tovush eshitildi. Ichkariga kiraychi. Tovush eshitildi, блядь. Shunday qo'rqyapman. Birinchi marta o'ynayapman-da. Bo'lmasa tashqariga chiqib o'ynardim. Birinchi marta o'ynayapman, jigarlar, tushunasizlar-yu. The fuck, bro? Are you serious, bro? Tashqariga chiqsammikini? Hech kim yo'q. Shu paytgacha kelgan bo'lardi. Bu sal noto'g'ri joy olganda, anu mana buni qaranglar. Блядь. Nima jiringladi hozir, блядь? Ye, блядь, nima jiringladi hozir? Блядь, qo'ng'iroqchi bor ekan. Mana shu yerdan yursam jiringlarkan прям, блядь. Я в ахуе. Yana kirib o'tiramiz hozir. Qo'ng'iroqchani eshitib kelib qoladi bu onangni emgur. Ya opang emagur. Jigarlar, like bosib obuna bo'lib qo'yinglar, qiyin emas-ku. Voy, бля. Qani tushaylikchi. Judayam qo'rqyapman lekin. Hali ko'rinmadi basharasi, блядь. Lekin qo'rqyapman. Qo'rqyapman, qo'rqyapman, qo'rqyapman. Kutyapman, kutyapman, kutyapman. Men seni haliyam kutyapman. Kutyapman, kutyapman, kutyapman. Men seni hali ham kutyapman. Bolalar, funny video chiqarganim yaxshi edi, undan bor-u yomon qo'rqyapman. Блядь, birinchi marta horror mod o'ynashim. Bu eshik ochilmayapti, opang nimaga. Qani bundaroq yuraylik. Voy, блядь, блядь, sandiq. Sandiqda hech narsa yo'q-ku, opang nimaga. Qanaqa tovush eshitildi, qanaqa tovush eshitildi, opang nimaga. Sandiqda hech narsa bo'lmasa kerak. Qani? Tashqariga chiqib ko'raylikchi, bu nima u, tunnelmi? Uni ana bu sandiqda nima bor ekan? Sandiq qani, ochib ko'ramiz. Nima bu? Nima, tashqariga chiqamiz. Vuh, oponi. Jallod operatsiya. Kalla kesar jallod. Блять. Ну, o'yinni atmosferasi odam qo'rqityapti. Haqiqiy Granny bo'lmasa ham qo'rqityapti, opangni mayur. Baribir qo'rqish bo'ladi odamni, qani? Kelmayaptimi? Kelmayapti. Ana qaytaylik orqaga, блять. Я в ахуе. Bu taraf judayam qo'rqib ketaman, блять. Qayerdan ham o'ynadim. Personajimga qaranglar, menga qarab xomush turib topay mayur. Judayam qo'rqyapman. Judayam qo'rqyapman. Men sendan hali ham qo'rqyapman. Блять, nima deyotibdi bu? O'yin atmosferasi prям жестко beryapti. Uff, блять. Что за нафиг? Bu temir kerak narsa yo'da, nimagur bir Granny yuzini ko'ramiz. Qoch, qoch, opangni bu yashirin onangni, opangni. Yo, opangni birinchi marta yuzini ko'rdim. Qani? Ya lo'xmi bu? Men ko'rmayaptimi? Teshigi bor eshikni. Yo, серьезный lo'x bu yoki rostdan lo'x? Nima aytgancha bunda qazib bo'lmayapti. Minecraftda devorlarni qazib chiqib ketsa bo'ladi-yu. Блять. Qo'rqyapman, men sendan qo'rqyapman. Nariroq bor, opangnim yur, sendan qo'rqyapman. Qani, sekin chiqsammigina? Chiqsammigina? Chiqaymi yo'qmi? Chiqaman. Qochdim, onangnim yur. Qaytdim, boyagi joyga qaytdim, boyagi joyga qaytdim. Блять. Boy kitob bor edi, bor, mana bu narsalarni tashlab yuborayda. O'sha kitobni o'qiymiz onang. Qani? Narsalarni tashlaymiz va kitobni o'qib. Kitob bor edi mana. Qani? Uy, billa, ana mana shu joyda qolib ketgan odam yozgan ekan buni. Garchi o'zim Grannyni o'yinni o'ynaganman-da, garchi unda ham yozib ketuvdi. Qani? This is my first. My fifth day in house, she chases me wherever. But it hurts only I remember before I woke up his house is it I was driving my car, suddenly broke up, went out, see that problem was it. I do have to and survive it. Someone will find the message I have. That's all, good luck. Rahmat, bro. Joy jannatda bo'lsin. Ну, qo'rqyapman, qo'rqyapman. Judayam qo'rqyapman. Qani, tepaga chiq. Mana bu ham joy bor ekan, paydi. Qani? Jigarlar, keyingi video nima haqida bo'lsin, shuni ham kommentga yozib ketinglar. Yomon telefon qisib ketdi. Uning modlar bilan o'ynash telefonda juda ham qiyinda. Kompyuterda osonroq ko'rinadi, telefonda juda ham ana samolyotda boshqaradigan joy bo'ladi-yu, shunga o'xshaydi uning. Qani? Hech kim yo'q. Pastga tushamiz. Mashinaning kaliti bor, mashina yo'q. Uning prava olish kerak. Pravam yo'q. Kimdir prava bera oladimi? Jigarlar, tanishlar bormi? Hech kim yo'q-ku, apangni hech kim yo'q. Mashina mana bitta emasligi? Emasmi? Yo'q, opangni. Voy, блядь, сволочь, блядь. Jigar, sizda bitta серьезный gapim bor. Agar video shu joygacha ko'rgan bo'lsangiz, like bosing, obuna bo'ling va qo'ng'iroqcha tugmasini bosib qo'ying. Keyingi videolar birinchi sizda chiqadi.